Hamaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun biz oktyabr oyida 2020 yilda Turkiyaning Antaliyasida dam olib, mazza qilib o'rtirdingizda parashyut uchmoqdamiz. O'tgan yil esa do'stlar, Xitoyning Xaynan orolida dam olgandik. Bundan men ham foydalangandim. Undan oldin kelsa, Phuket orolida, undan oldin kelsa, Yaponiyada dam olingan edi. Hozir esa do'stlar, sizga aytmoqchi bo'lgan gapim shuki, siz shoshiling, sababi bizni keyingi sayohatimiz Maldivda bo'ladi do'stlar. Buning uchun siz Beverliga hamkor bo'ling va sizni taklif qilgan insonga albatta yuzlaning. Sababi do'stlar, Beverlida orzular ushalishi shart. Woo!